HTML'de kalın yozluğu hasıl kılış için bir tekinden faydalanamız. Kalın yozluğu sıfayını saklayımız ve yengileyimiz. Demek korup durgeninizdeki bu salıştırış için yanıge adli metni yazıp koyamam. Demek bir erteği bilen. Demek ki, durganingizdek B tagiga orasida kelgan matn oddiy matnga nisbatan qalinroq holatda bo'ladi. Xuddi shu tagning ekvivalenti strong tagi ham mavjud. Demek bu ham qalin yozuv. Mana ko'rib turganingizdek B tagi bilan umuman farq qilmaydi. Matnning tagiga chiziq bilan yozish uchun u tagi ham mavjud, ya'ni underline. Tag chiziqli matn saqlaymiz va browserda ko'ramiz. Nima demak? Matnimizning tagida chiziqlangan holat hosil bo'ldi. Qiya yozuv hosil qilish uchun i yopiq tagidan foydalanamiz. Demak, qiya yozuv saqlaymiz va browserda ko'ramiz. Demak, ko'rib turganingizdek oddiy matnga nisbatan qiyaroq joylashgan bo'ladi. Va xuddi shu tagning ekvivalenti ham mavjud. Demak, bu M tagi. Demak, bu ham qiya yozuv hosil qilish uchun ishlatiladi. Va I tagidan deyarli farq qilmaydi. Matnni o'rtasidan chizib yozish uchun esa S tagidan foydalaniladi. Demak, o'rtaga chiziq deb yozib qo'yaman. Endi browserda ko'ramiz. Demak, matnning o'rtasiga chiziq chizgan holda hosil qilmoqda. Va xuddi shu tagning ekvivalenti strike tagi ham mavjud. Demak, ham matnning o'rtasiga chizish uchun ishlatiladi. Demak, bu ham S tagidan deyarli farq qilmaydi. Bundan tashqari sub tagi ham mavjud. Sub tagi darajani yozish uchun ishlatishimiz mumkin. Misol uchun matematik formulalarda, ya'ni bu nima degani? Bu tag o'rtasidagi kelgan matn biroz kichiklashtiradi va oddiy matnlarga nisbatan yuqoriroq joylashgan bo'ladi. Keling, misol uchun x kvadrat yozilishini ko'rib chiqamiz. Sub tag orasiga 2 ni yozamiz. Demak, browserda ko'rinishi quyidagi holatda hosil bo'ladi. Demak, sub tagi orasida kelgan matn biroz yuqoriroqda joylashgan bo'ladi oddiy matnga nisbatan. Xuddi shunday sub tag ham mavjud. Demak, sub web browserdan ko'radigan bo'lsak, bu tag orasidagi matn oddiy matnga nisbatan biroz pastda joylashgan bo'ladi. Biror bir dasturlash kodlarini yoki biror bir matnni ajratib ko'rsatish uchun coded yopiq tagi ham mavjud. Bu tag orasida kelgan matn oddiy matnlardan ajratib ko'rsatiladi. Demak, web browserda ko'radigan bo'lsak, bu yerdagi bilan ajratib qo'yaman. Demak, bu boshqa matnlarga nisbatan shrifti bilan ajratilgan bo'ladi. Ya'ni boshqacharoq ko'rinadi. Bu matnimiz oddiy matnga nisbatan boshqacharoq ko'rinadi.